O'rtoq, hozir qizim keladi, tanishtirib qo'yaman seni, Maftun. Maftun? Aha. Mana bu emasmi? Qattan taniysan buni? Uylanmoqchiman bunga man. G'alatimisan, og'ayni? Miyang joyidamisan, a? Buni kimligini bilasanmi? Apshe bo'lib yotibdi-yu, butun quruq ko'rib yuborgan, o'rtoq. Hazillashmayapsan. Yig'ishtir vapshe bunaqa kimlarga o'ralashib yuribsan? Nima bo'ldi? Ayyo, o'zi shu hozir suv ichib qaytib keladi. Maftun, anchadan beri bitta narsa aytmoqchi edim-da. To'g'risini aytsam, seni yaxshi ko'raman. Agar sen ham menga bee'tibor bo'lmasang, uydagilarni jo'natmoqchi edim. O'rtoq, men senga tushuntiraman. Deb o'ylama, nahot shularga ko'ndi deb o'ylama, bu bola tamom bo'ldi.